Assalomu alaykum hammaga. Tayyorlab ko'rayotgan paytimizda o'sha qarasak, kitob abzorida qiziq-qiziq materiallar ko'p. Hammasini aytgisi keladi. Bir tarafdan abzorimizga yarim soatcha vaqt ajratilgani ham odamni sal xijolat qiladi. Qo'shaveraymi? Yaxshi. Birinchi o'sha liminal mishlini, ya'ni liminal fikrlash tarzi deb tarjima qiladigan bo'lsak, nimaligini bilib olaylik. Bu zo'r instrument ekan. Hali qiziq-qiziq voqealar bilan kelib chiqaveradi uni qanchalik muhimligi. O'sha unga birinchi ta'rif beraylik. Nomi sal odamga g'alati tuyulishi mumkin. Liminal degani bu chegara degani ekanda. Chegara, predel deb tarjima qilishgan, lotinchadan tarjima qilinganda. O'sha insonning hayotida o'zgarish aynan o'sha chegaradan o'tgandan keyin bo'lar ekanda. Chegara o'tgandan keyin o'zining chegarasi bor, shu chegaradan o'tgandan keyin yangi hayot ko'rinar ekan. Deydi, liminal fikrlash tarzi bu shunaqa narsaki, sizga yangi joylarni, yangi jihatlarni ko'rsatadigan fikrlash tarzi. Mana oldin ko'rmagan narsangiz ko'rasiz. Deylik, kimdadir shu uxlab turgan paytida, kimdir ko'pchilikda namoz o'qiganda ham zo'r ideyalar kelib qoladi-ku, o'sha oldin ko'rmagan jihatlarni ko'rib qoladi, ha, bunaqa ekan deydi. Yo, kimdir dushda cho'milayotgan paytda zo'r ideya kelib qoladi. O'sha narsani doimiy ravishga aylantirish mumkin ekan. Odam o'zi shunaqa bir qobiliyat shakllantirish mumkin ekan. Shunaqa odat, xulq, mana hozirgidek kichik xulqlar haqida ketyapti gap. Shunaqa o'zida xulq yaratishi mumkin. Natijada odam oldin ko'rmagan, boshqalar ko'rolmaydigan joyda ko'radigan bo'lar ekansiz. Uni mexanizmi ishlab chiqilgan. Hozir qo'ldan keyin tushuntirib beramiz. O'sha tushunganingizdan keyin o'zingizni, demak, odamlar ko'rmaydigan jihatlarni, yechilmaydigan masalangizni yechimlarni ko'rishni boshlar ekansiz. Xo'p. Liminal fikrlash tarzi degani, demak, o'sha oldin ko'rolmaydigan joylaringizni ko'ra olish holati ni aytilar ekan.